Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan Texa motobloklarimiz va original bo'lgan 15 ot kuchli motobloklarimizni aksiyaga tushirib qo'yganimizni yaxshi bilasizlar. 5 million 200 ming so'm, 5 million 300 ming so'm. Вообще sutaki narxlarda tarqatyapmiz. Layk, подписка ni bosib qo'yishni tanishtirib o'tamiz va qaysi motobloklar. Bu yangi kelgan motoblokimiz, to'g'risi uni ham terolmadik. Yangi дробилка larimiz yetib kelgan. Ular terib, обзор ni qilib qo'yganmiz. Kanalga a'zo bo'lib qo'ysangiz, ularni ham ko'rib chiqasiz. Дробилка apparat kerak bo'lsa. Ya, ekranga yaxshi o'rnashib oling. Boshladik. Xalqim, siz izlagan, siz kutgan original bo'lgan, Germaniya standarti asosida ishlagan Texa firmasiga tegishli motoblokni bemalol tanishtirib o'tamiz. Xalqim, ko'p joylarda biz Texa motoblokni ongiymiz. Misol, nima uchun? Именно mana baklariga o'yib yozilib va bloklarga qarsangiz o'yib yozilgan bo'lsa, mana orqalariga ham shtamplari bo'lsa, to'rgo'n baloni bo'lsa, mashinali datchiklari bo'lsa, bemalol olib xarid qilib, baraka topib ishlatishingizni xohlaymiz. Bitta bizdan emas, o'zlaringizni viloyatlaringizdan bo'lsa ham kelishtirilgan narxlarda. Biz narx jihatdan любой joydan arzonmiz va kelishtirib beramiz. Shunisiga ustunmiz. 3 million 600 ming so'mdan qilib beramiz va kamiga 4 qatordan 8 qator bo'linadigan frezerni qilib beramiz. Xalqim, kelib xarid qilishingiz mumkin. Komplektatsiyalarda frezerlari, traktorlar qo'shib beriladi va 4,5 million so'm sotayotganlardan ancha ustun jihati, 4,5 million so'm olmaysiz bizdan, 3 million 600 ming so'm, 900 ming so'm выгодно, 900 ming so'm sizga прибыль bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 2 million 700 minglik motobloklarimiz ham yetib kelgan. Так, 2 million 300 minglik ham yetib kelgan, 2 million 800 minglik ham yetib kelgan, 1,5 millionlik ham motoblokchalarimiz yetib kelgan. Bemalol hamma turidan ishlatib, tekshirib, чётко qilib olib ketishingiz mumkin. Faqatgina bitta layk, bitta подписка ni bosib kelgan holda 1,5 milliondan tortadi. Xalqim, kelasizlar, original Texa motoblogini mana подделка sidan, mana shu подделка si bo'lsa, mana подделка sidan tortib hamma turini olib kelib qo'yganmiz. Farqlarigacha olib ketasiz. Mana bemalol ko'rishdik, uni 5 shatrlik original yaxshi motoblogimiz ham kelgan, ko'rib turibsiz, mashin datchiklari bor. 3 million 500 mingdan kelib xarid qilishingiz mumkin. 3 million mana shu motobloklar 5,5-6 million sotilgan motobloklar sizlarga hozir ham bu odamlar 4,5 milliondan sotyapti. Sizga 3 million 600 ming so'm qilib beramiz. Kelib yana ham sunnatiga 100 ming, 100 ming so'mdan siylab beramiz. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Faqatgina bitta sharti, xalqim, shuncha ko'p kishi ko'rayotgan ekan, 95% odam без подписка ko'ryapti. Bitta narsa sizlardan iltimos, layk, подписка ni bosib qo'ying. Подписка degan joyi bor, ustiga bitta bosib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, sizga mana bizda kelgan, tasavvur qiling, mana uni biz erta 3 million so'm deymizmi, sizga boradi. 3 million so'm bo'libdi deydi, сразу siz o'sha payt cho'ntagingizda pul bo'lsa, сразу olib qo'yasiz, chunki bu aksiyaga tushganligi uchun. Shuning uchun bizda aksiyalarimiz bo'ladi. Mana hozir именно 7 ga 9 motoblogimiz 4 million so'mdan bir 3 million 900 ming, 4 million so'mdan tarqatilyapti. Tasavvur qilingizlar, bu motoblok odatda 4,5 million so'm sotilgan, hozir 4 million so'm, 3 million 900 mingdan tarqatilyapti. Shunisiga e'tibor berib olib qolasizlar. Korobkalari katta, yaxshi motoblok hisoblanadi. Buni ham kelib xarid qilishingiz mumkin. Odatda mana to'qqiztalik motoblogimiz 5 million so'mdan tarqatilyapti. Bemalol ko'rishingiz mumkin, 5 million so'mdan to'qqiztalik motoblog tarqatilyapti. Endi bundan ham xabardor bo'lib qolasiz, tushundilaringizmi? Qanchalik mana erta, misol, mabodo solyarkalikni qo'yamizmi, mabodo 12talik benzinlikni qo'yamizmi, sizlarga 1,5 million so'm kamida arzon qilib aytamiz. Shu vaqt сразу olib qo'ysangiz bo'ldi. O'zi 5 kun, 10 kunlik сразу aksiyaga tushib ketadi. Shuning uchun iloji boricha, xalqim, layk, подписка ni bosib qo'ying va birinchi kelgan, bizda birinchi chiqqan video сразу sizni telefoningizga boradi. Bizdagi albatta chiqqan birinchi video telefoningizga boradi. Layk, подписка ni bosib qo'ying. Mabodo layk, подписка ni bilmasangiz, bironta o'g'lingiz yo nevarangizga ko'rsat desangiz, sizga ko'rsatadi. Shuni bosib qo'ygan bo'lasiz. Endi 15taligimiz 5 million 200 ming so'm, так, 9taligimiz 5 million so'm. Xalqim, bu nima deyapti? Mana sindirish sizlarga 15taligimizni olasiz 5 million 200 ming so'm, 9talikni olasizlar 5 million so'mdan. Yana bitta variantimiz kelgan, xuddi shunday variantlar, 15talik bilan 9talik, uni ham shunday beramiz. Bu avtomat korobka, u mexanika korobka. Ertaga uni ham sizlarga terib, ekolarni yoniga qo'yib, обзор ni qilib o'tamiz. Va 7 ot kuchlik solyarkalik motoblogimiz 4 million so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Ataka 4 million so'mdan 7 ot kuchlik solyarkalik. Hamma joyda ham bunaqa narsa berilmaydi. 5,5 million so'm, 4,5 million so'm sotyapti, sizlarga 4 million so'mdan chegirma asosida qilib beramiz. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Toshkent shahri, Ark bozorida joylashgan, M39 katta trassani bo'yida. Xalqim, kelib xarid qilishingiz mumkin. Nomerlar yozilgan tepada, nomerlarga e'tibor bersa, shu nomerlar orqali kelsalaringiz, biz layk, подписка ni bosib qo'ydik, kelyapmiz desalar, chiroyli narxdan qilib beriladi. Va yana 17 ot kuchlik solyar, бензиновый va solyarkaliklar ham bor, kelib xarid qilishingiz mumkin. Xalqim, дробилочный apparatlarimiz xohlagan turida, mana дробилка apparatlarimiz bemalol ko'rishingiz mumkin. Оптовый bazada, оптом narxlardan дробилка apparatlarimiz, antiqalarni olib kelib qo'yganmiz. Вообще chegirma narxlarda bo'lib ketdi. 2 million so'mdan olti pichoq, to'rt pichoq kim beradi? 2,5, 2 million 300 ming so'm sotyapti любой joy, sizlarga 2 million so'mdan tarqatilyapti. Bemalol ko'rishingiz mumkin, 2 million so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Pechatni mana, frezi nimalari ham pechatlari bilan qo'yib berilgan. 2 million so'mdan olishingiz mumkin, gap gap muammosiz. Mana kelasan, ленточный apparatlar kerakli, 4 million so'mdan aytilyapti, yana ham kelishtirib beriladi. 4 milliondan aytilyapti, yana ham kelishtirib beriladi. Kelib xarid qilishingiz mumkin. 6,5 kilovatlik ленточный apparatimiz. Tishlariga bitta e'tibor berasizlar, 14 qatorlik tishi, 14 qatorlik va mayin va sifatli qilib beradi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Buni ishlagan variantini telefonimizga qo'yib qo'yganmiz, kelib xarid qilishingiz mumkin. Original Samara firmasiga tegishli bunkerlik дробилка apparatimiz, mis motorli qo'yib qo'yilgan. Xalqim, bittasiga harqasi mana 100% медь, 6,5 kilovat. Bu nima deyapti, xalqim? Bunga e'tibor beradigan joylar, 2 million 900 ming so'mdan yana ham sunnatiga chiroyli o'tib beriladi. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Оптом bazadan, оптовый narxlarda kelib, cheklanmagan miqdorda. M39 katta trassa, Ark bozori, ipodromga yaqin. Ipodromdan где-то 500 metr o'tganingizdan keyin metan заправка ni ro'parasida kelib xarid qilishingiz mumkin. Layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaringiz sog' bo'lsin.